2025-yil 15-oktyabr sanasiga gilos daraxtlarini, voyaga yetgan gilos daraxtlarini abresk ishlarini boshlangan. Video qo'yishimizdan maqsad 25 yoshli gilos daraxti hammada bog'ida bo'ladi. Qora o'zaga tushib, bir tomonidan yelim chiqarib, qurishni boshlaydi. Avval shoxda bir tomoni quriydi, keyin ikkinchi tomoni, keyin daraxt sel-ekan qurib ketadi. Bu daraxtni qurishdan saqlab qolish uchun kuchli kesish doim oldindan qo'yib borganmiz. Tepada videolar bor, ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana bu tomonda mana e'tibor berib ko'rishlaringiz mumkin. Kuchli kesilgan, so'ng palovoy kraska bilan kraska qilingan mana yangi shoxlar. Bular juda ham tez natija beradi. 3-yildan natija beradi. Bu shoxlar 1 yoshli. Hozir bularga yo'llanma berish kerak. Shakl berish uchun kesiladi. Mana e'tibor berib ko'rishlaringiz mumkin. Video qo'yishimizdan maqsad kimdir bog'ida agar xuddi shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa, videoga olib tashlasangiz, qanday kesish kerak va qayerlarga ahamiyat qilish kerak va u nuqtalarda qanday o'zgarishlar bo'ladi va tagiga qanday dori solish kerakligi haqida tushuncha beriladi. Inshaalloh Xudo xolasa daraxtlar ham xuddi shunaqa bo'lib, yangitdan yashnab ketadi. Chunki bitta daraxtni ekib mevaga kirgizguncha juda ko'p vaqt kerak bo'ladi, lekin qayta tiklanish 3 yilda natija beradi. Mana shu holatda kesiladi. Bu kesish qayta tiklanish hisoblanadi. Daraxt holatda bo'ldi. Endi keyingi shoxlariga qarab turib daraxtning shaklini yana o'zgartiramiz. Bu hozir shoxlatish maqsadida, ko'proq shoxlatish maqsadida har bitta shoxni vaziyatiga qarab 1 metrdan 30 sm, 40 sm gacha qo'yib kesdik. Bu tomonlarda ko'rsating, ya'ni 25 yoshlik valovoy daraxti gektari 16 tonnadan bergan natija kelib ko'rishlari mumkin bo'ladi. Agar kimga qiziq bo'lsa kommentariyada borib ko'raman degan so'zni yozib qoldirsa, lokatsiyasi tashlab beriladi, kelib ko'rib o'rganib chiqishi mumkin. Abreski ishlarini boshlaganmiz. Mehnatlarga like bosamiz. Podpisatsiya tugmasini yozib qo'ysangiz, gilos daraxtini qarashda qiynalmaysiz. Mana ko'ryapsiz. Uchidan o'sib tushayotgan shoxlar kesib tashlanyapti. Bizni kuzatishda davom etasiz do'stlar. Sog' salomat bo'linglar.